assalomu alaykum hammaga retseptlar kolleksiyasiga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan barchamiz bolalikda sevib iste'mol qilgan yong'oqcha shirinligini tayyorlab ko'rsatib bermoqchiman ham yumshoq песочный usulda mazali usulda tayyorlaymiz bismillahi rohmonir rahiym deb birinchi ikki dona tuxum va 100 g shakar yarim choy qoshiq vanilli shakar solib vilka yordamida yaxshilab bir xil massa bo'lgunicha aralashtiramiz shakarlari erib ketishi kerak xamir qiladigan idishimizga to'rt yuz ellik gramm unimizni yarmidan ko'prog'ini elakdan o'tkazib olamiz ikki yuz ellik gramm margarin yoki saryog'imizni qirg'ichdan chiqazib olamiz margarin yoki saryog'ni unga botirib chiqazsanlar bir biriga yopishib ketmaydi endi yaxshilab kuroshka qilib olamiz yarim choy qoshiq разрыхлитель va bir chimdim tuz solib yaxshilab aralashtirib olamiz oldindan tayyorlab qo'ygan tuxumli massamizni yaxshilab aralashtirib qo'shib yumshoq xamir qilishni boshlaymiz birinchi lopata yordamida va keyin unni qolganini qo'shib qo'limiz yordamida yumshoqqina qo'lga yopishmaydigan xamir qoramiz mana unni qolganini ham elaybordim unni ozgina ozgina qo'shib xamir qoshsanglar xamirilar yumshoqqina chiqadi qarab qarab qo'shasizlar hammani tuxumni massalari har xil bo'ladi mana videoda ko'rsataman yumshoqqina xamir bo'ldi xamirimizni paketga solib yarim soatga хоlodильникka qo'yib turamiz yarim soat o'tganidan keyin xamiri olib pishirishni boshlaymiz xamiri chetlarida ortiqchalari ko'p chiqmasligi uchun o'lchab oldim hammasini olti gramdan o'lchab solsanglar chetlariga ortiqchasi kamroq chiqadi o'shaning uchun bir xil qilib o'lchab olishni maslahat beraman birinchi albatta qolipni qizitib olishimiz kerak va keyin xamirlarni solib past olovda uch to'rt minut pishirib olamiz tez pishadi har minutda aylantirib aylantirib turish kerak o'shanda ikki taraflari ham bir xil bo'lib qizarib pishadi mana juda ham chiroyli bo'lib qizarib chiqdi mana qolipdan ham oson ko'chadi mana ko'rsatyapman o'lchab xamirlarni bir xil qilib pishirsangiz, chetlariga ortiqchalari kamroq chiqadi va shu tariqa qolgan xamirlarimizni ham pishirishda davom etamiz past 3-4 to'rt minut tepasidan ketmasdan pishirsanglar har minutda aylantirib aylantirib chiroyli bo'lib pishirib olasizlar mana chetlariga ham ortiqchalar chiqmagan ozgina chiqqanini ham qo'linglar yordamida oson tozalab olasizlar mana barcha yong'oqchalarimni pishirib oldim chiroyli bo'lib pishib chiqdi endi bizaga quyultirilgan sut ya'ni вареный sgushonкa kerak bo'ladi xohishga qarab bitta yoki ikkita ketishi mumkin agar ichini to'ldirib solsanglar ikkita ketadi agar ozgina kamroq solsanglar bitta ham yetadi agar shirin juda judayam shirin xohlasanglar to'ldirib solsanglar bo'ladi bu o'zinglarni xohishinglarga bog'liq albatta bu shirinlikni yoqtirmagan va bolalikda yeb ko'rmagan inson bo'lmasa kerak oramizda mana chiroyli qilib bir biriga yopishtirib oldim ichiga yana xohishinglarga qarab yong'oq bodom solsanglar bo'ladi Xohlasangiz yong'oqni maydalab turib вареный sgushenkaga aralashtirib uni ham solsanglar juda ham mazali bo'ladi bu o'zinglarni xohishinglarga bog'liq albatta mana barcha yong'oqchalarimizni ichini to'ldirib tayyor qilib oldik mana yong'oqchalarimiz tayyor sizlarga ham tavsiya qilaman albatta tayyorlab ko'rib bolalikni eslanglar video yoqan bo'lsa like bosib kommentariya yozishni esdan chiqarmanglar kanalda yangi bo'lsanglar obuna bo'linglar va qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar retseptlar kolleksiyasi kanalini telegram kanali orqali ham kuzatishinglar mumkin сылкasini opisaniyada va komentariyada yozib qoldiraman keyingi videolarda ko'rishguncha xayr sog' omon bo'linglar